Verben mit akkuzativ, ya'ni tushum kelishigi bilan keladigan fe'llar. Bu degani ma'lum bir fe'llardan so'ng keladigan otlar akkuzativda turlangan bo'lishi kerak. Bunday fe'llardan bugun biz 10 tasini mavzu yuzasidan tahlil qilib ko'ramiz. To'g'ri, boshqa tillarda bo'lgani kabi nemis tilida ham fe'llar juda ham ko'p. Bundan tashqari, og'izdagi nutqda eng ko'p qo'llaniladigan so'z turkumi ham fe'llar hisoblanadi. Ammo ishni nimadandir boshlash kerak-ku, to'g'rimi? Men sizga yo'nalish beraman, qolganini olib ketish esa faqat o'zingizga bog'liq. Siz bilan yana Dilnaz Steinbock, sahifamga obuna bo'ling hamda nemis tilini mustaqil shu ondadan o'rganishni boshlang. Til o'rganish uchun yoshning umuman ahamiyati yo'q. Masalan, taniqli shoirimiz Erkin Vohidov ham 60 yoshlarida ingliz tilini o'rgangan ekanlar. Bugun ko'rib chiqmoqchi bo'lgan fe'llarimiz quyidagilar. Demak, besuchen, bezahlen, brauchen, essen, trinken, finden, haben, hören, lesen und kennen. Demak, birinchi fe'limiz besuchen. Bu biror kimni yoki biror nimani borib ko'rmoq, bormoq, qatnashmoq degani. Masalan, ich besuche einen Sprachkurs. Men til kursiga qatnashyapman yoki qatnashaman. Men til kursiga boryapman yoki boraman degani. Ana endi mavzu yuzasidan tahlil qiladigan bo'lsak, besuchen fe'limizdan keyin keladigan ot akkuzativda turlangan bo'lishi kerak. Demak, ko'ramiz. Sprachkurs so'zimiz, otimiz bu murskiy roddagi so'z hisoblanadi, til kursi va uning artikli akkuzativda, demak, noaniq artikli aynan hisoblanadi. Va aynan mana shu artikl hozir gapimizda ga qo'shimchasini olib beryapti otga. Ana endi 28-darsda akkuzativda o'tganimizda aytgan edimki, akkuzativ so'zini o'zbek tiliga tushum kelishiga deb tarjima qilyapmiz. Ammo bu degani hamma akkuzativda turlangan otlarga n qo'shimchasini qo'shib tarjima qilaveramiz degani emas. Mana shuni o'zi bitta misol bo'lyapti. Agar n qo'shimchasini qo'shib tarjima qiladigan bo'lsak, men til kursini boryapman, qatnashyapman demaymiz-ku o'zbek tilida. Men til kursiga boryapman deymiz. Ana endi aytmoqchi bo'lganim nima? Xo'p, aynan o'zim ham tilni o'rganishni boshlagan paytda o'zbek tilimizdagi grammatikani nemis tilidan qidirganman. Va bu ko'p chalkashliklarni olib kelgan. Demak, aytmoqchi bo'lganim, sizga hozir aytyapmanmi? Besuchen fe'ldan keyin keladigan otlar akkuzativda turlanishi kerak dedimmi? Shu qoidani eslab qolishingiz shart. Tarjimasi esa avvalim aytganman, hozirim aytaman. Nemis tilidan o'zbek tiliga to'g'ridan-to'g'ri tarjima bo'lmaydi va teskarisi ham to'g'ridan-to'g'ri 100% bo'lmaydi. Bezahlen fe'li bu to'lamoq, pul to'lamoq degani. Misol, bezahlst du das Hotelzimmer? Mehmonxona xonasiga to'ladingmi? Pul to'ladingmi degani. Ana endi bezahlen so'z fe'lidan keyin keladigan ot ham akkuzativda keladi demak. Bu yerda Hotelzimmer yoki zimmer so'zimiz sredniy roddagi so'z. Sredniy rodning aniq artikli akkuzativda das bo'lar edi. Xo'p, agar ozroq yodingizdan chiqqan bo'lsa, 28-darsda takrorlashni maslahat beraman. Demak, sredniy roddagi otlarning aniq hamda noaniq artikllari xuddi bosh kelishlikdagidek bo'ladi degan edim. Ammo bu yerda tarjimada mehmonxona xonasiga deb tarjima qilinyapti. Endi bu shu gapimizdagi bu otimiz bosh kelishlik emas, garchi bir xil ko'rinsa ham. Bu hozir akkuzativda turlangan ot hisoblanadi. Brauchen fe'li bu kerak bo'lmoq, zarur bo'lmoq yoki bo'lmasa muhtoj bo'lmoq degani. Misol, braucht einen neuen Computer. U yangi kompyuterga muhtoj. Ammo biz doim ham shu gap bunday tarzda gapiravermaymiz. Unga yangi kompyuter kerak. Unga yangi kompyuter zarur deymiz. Ana endi mana bu yerda ko'rib turganimizdek, brauchen fe'lidan keyin kelgan otimiz akkuzativda turlangan. Ya'ni kompyuter so'zimiz murskiy roddagi so'z hisoblanadi hamda undan oldin kelgan sifatga en qo'shimchasi qo'shilgan. Bundan tashqari uning noaniq artikli einen neuen Computer. Akkuzativ.
Essen fe'li bu taom yemoq, iste'mol qilmoq degani. Ana endi wir essen Gemüse. Biz sabzavotlarni yeymiz, sabzavotlarni iste'mol qilamiz yoki qilyapmiz, yeyapmiz degani. Ana endi bu yerda Gemüse ko'plikda. Ko'plikdagi otlarda esa noaniq artikl bo'lmaydi yoki bo'lmasam noaniq artiklning ko'plik shakli bo'lmaydi. Aniqroq aytadigan bo'lsak. O'sha uchun ham noaniq artiklni ishlatmoqchi bo'lsangiz, ko'plik shaklida umuman aniqroq artikl qo'yilmaydi. Xo'p, biz sabzavotlarni iste'mol qilyapmiz. Ana bu yerda o'zimizning o'zbek tiliga tarjimasi to'g'ridan to'g'ri tushyapti desak ham bo'ladi. Ya'ni tushum kelishligida n qo'shimchasini olib tarjima bo'lyapti. Lekin har qanday holatda ham yuqoridagi fe'llar kabi bu fe'ldan keyin keladigan otimiz ham akkuzativda turibdi. Keyingi fe'limiz trinken. Bu ichmoq degani. Demak, ich trinke einen Kaffee. Men kofeni ichyapman yoki men kofeni ichaman. Demak, kafe otimiz bu mushkuratdagi so'z. O'sha uchun ham uning noaniq artikli akkuzativda aynan bo'lib turibdi. Xuddi yuqoridagidek aynan noin kompyuter degandek gap. Xo'p, tarjimasi esa xuddi essen kabi to'g'ridan to'g'ri o'zimiz o'zbek tiliga tushyapti. Ammo o'zbek tilida kofeni ichyapman demaymiz. Kofe ichyapman deymiz. Ammo shunda ham n qo'shimchasi tushib qolgani bilan bor hisoblanadi. Keyingi fe'limiz finden. Bu topmoq, topib olmoq degani. Ich finde meine Brille nicht. Men ko'z oynagimni topolmayapman degan tarjimasi. Demak, finden fe'li ham yuqoridagi fe'llar kabi o'zidan keyin kelgan otni akkuzativda turlanishini talab qiladi. Brille otimiz ko'z oynak jenskiy roddagi ot hisoblanadi. Shuning uchun ham unga tegishli bo'lgan egalik olmoshimiz akkuzativda turibdi. Shunga e'tibor berasiz. Shu paytgacha ko'rgan fe'llarimiz va bundan keyin hozir yana 3-4 ta fe'limiz qoldi. Hammasi hozirgi zamonda tislanib kelyapti. Hozirgi zamonni tislanishini yaxshilab o'rganib olsak, o'tgan zamonni o'rganishimiz osonroq bo'ladi, ya'ni chalg'imaymiz. Bundan tashqari, har bir fe'l uchun bittadan misol keltiryapman, chunki juda ham ko'p misollar keltirib yoki har bir fe'lni tegishli kishilik olmoshlariga tuslab ko'rsatishim mumkin, ammo bu vaqt cho'zilib ketadi. Zerikish hosil bo'lishi mumkin. Siz shu paytgacha fe'llarni tusladingiz, hozirgi zamonda qanaqa qo'shimchalar kelishini bildingiz, xuddi shunday bu fe'llar ham hozirgi zamonda xuddi shuni tuslanadi. Bundan tashqari sizga aytgan edimki, yaxshi bir lug'at bilan ishlashingiz kerak. Iloji bo'lsa, o'sha lug'at kompyuterda bo'lsa, juda ham yaxshi, chunki unda har bir fe'lni har bir zamonda qanday tuslanishini ko'rsatib beradi. Va hamda haben fe'li. Haben fe'li haqida ortiqcha gap aytib o'tirmayman, chunki bu fe'l haqida biz 17-darsda to'liq gaplashganmiz. Bugungi fe'llar qatoriga bu fe'lni kiritishimga sabab sizga eslatib o'tish niyatida edim. Ya'ni biz 17-darsda o'tgan paytlik biz hali akkuzativ haqida dars olmagan edik. U 28-dars bo'ldi. Ana endi qaytadan 17-darsda ko'rsangiz, ancha tushunib darsni tomosha qilishingiz mumkin. O'sha uchun ham erinmasdan o'sha 17-darsda takrorlaysiz. Chunki haben fe'lini biz juda ham ko'p ishlatamiz nemis tilida, juda ham ko'p qismlarida bu haben fe'li yordamchi fe'l sifatida keladi. Shunday ekan, uni mahkam yodda tutishimiz kerak. Hören fe'li. Bu fe'l haqida avval gaplashganmiz. Tinglamoq, eshitmoq degani. Ihr hört ein Konzert. Sizlar konsertni tinglayapsizlar yoki tinglaysizlar, eshityapsizlar yoki eshitasizlar degani. Konsert so'zimiz bu sredniy roddagi so'z. Demak, sredniy rodning noaniq artikli akkuzativda ayin bo'ladi. Lesen fe'li bu o'qimoq degani. Xo'p, lesen fe'li xuddi biz avval o'tgan nehmen fe'llarining tislanishini o'tganimizdagi kabi o'ziga xos tislanishi bor. Ekraningizda ko'rib turibsiz. Buni yaxshi eslab qolasiz. Xo'p, 3-shaxs birlikdagi
Kuchlik olmoshini qo'llab gap tuzamiz. Sie liest die Zeitung. U gazetani o'qiyapti degani. Xo'p, endi женский roddagi so'zimiz Zeitung, gazeta degani va bu aniq artikli akkuzativda die bo'lardi. Gazetani qo'shimchasini beryapti bu hozir ayni paytda. Va so'nggi fe'limiz kennen fe'li. Bu kimnidir bilmoq, tanimoq degani. Wir kennen die Frau. Biz bu ayolni taniymiz. Aynan bu ayolni deb tarjima qilayotganimga sabab, demak bu yerda aniq artikl ishlatilmoqda. Bundan tashqari aynan qaysi ayol haqida gap ketayotgani shu artikl orqali bizga ma'lum. Demak oldindan ma'lum qaysi ayol haqida gap ketyapti. Wir kennen die Frau. Biz bu ayolni taniymiz yoki wir kennen die Frau nicht. Biz bu ayolni tanimaymiz degani. Demak, nicht inkor yuklamasi haqida biroz gapirib ketsam, demak, agar fe'limizni inkor etmoqchi bo'lsak, nicht inkor yuklamasi gapning oxirida keladi. Bu ikkita misol ko'rdik. Hali bu haqda alohida mavzu bo'ladi. O'zidan keyin kelgan otni akkuzativda turlanishini talab qiladigan fe'llar juda ham ko'p. Ammo bundan aslo qo'rqish kerak emas. Sekin-astalik bilan ularni uchrataverasiz, o'rganaverasiz. Boshlanishiga 10 ta fe'lni yodlash o'zi juda katta muvaffaqiyat deb hisoblayman. Ammo izlanishdan aslo ham chekinmang, zerikmang. Sahifamga obuna bo'ling hamda shu videoga ham like bosishni unutmang. Hozircha esa xayr.